Mana buni birinchi katagimizdek xo'roz. Bu ham jo'ja, bu ham. Bu ham jo'ja akalar. Endi buni ikkinchi katagidagi. Mana bu ham pixi yo'q, mana bu ham jo'ja. Turishini qaranglar xo'roz. Bunisi uchinchi degan. Buni necha pixi kattaroq ekan aka? Bu yoshiga to'ldida. Mana bu yoshiga to'libdi bunisi. Bu ham 4 kilo 800 yo 900 bo'lsa kerak hozir. Tarozi ham 4 kilo 800 900. 4,5 kilo qilinsa ham mana 4,5 kilo vес. Ammo xo'roz zo'r. Uchinchi katagidagi. Bunisi mana to'rtinchi katagidagisi. To'rtinchi katagidagisi bu. To'rtinchi katagi. Bu ham zo'r xo'roz, bu ham. Pixlari yo'q. Bunisi mana to'ni qora. Qora to'n. Qora to'n va boshqacha. Pixlari. Mana. Ammo ishi zo'r xo'roz. Bitta joy turmayapti, tinmayapti. Bu 5-katakdagi xo'rozimiz.